Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ortimdagi mana shu ko'rib turgan tarozlaring 8 metrli taroz bo'lib, ko'tarish quvvati kelib 60 tonnagacha ko'taradi. Mana bugun yasab bitkazdik. Mana kraskalarini sepib tayyorlab qo'ydik. 60 tonnali tarozimiz razmeri 8 metrga 3 metr. Qov va chakman manlarini tortishga mo'ljallangan. Va bundan tashqari kichkina mashinalargacha tortadi. Labodan tortib cho'yoqli mashinalargacha, cho'yoqli skuter deymiz, mana shulargacha mo'ljallangan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Mana egalari ham keling. Keling. Mana shu akamizga mana yasab bugun bitkazib berdik, xudo xolasa. 31-may kuni yasab mana oxiriga yetkazdik, xudo xolasa. Manzil Namangan viloyati Pop tumanida.